Assalomu alaykum hammaga. Bugun sanamiz 17-iyun, soat 30:00 bo'yicha 22:56. Xo'p, bizga kerak bo'ladi Wofifix Trade. Bu 12-darsimiz. 12-darsimiz, uzoq dars. Xo'p, oxirgi marta men o'sha bo'sh vaqtim efir qilganimda juda ko'pchilikdan iltimos, talab, takliflar tushib, psixologiyani, TX stop loss, bezubitga hammasini hisob-kitobda tushuntirib bering, keyin oldinroq darsga qilib bering deyishgandi. Xo'p, o'shaning uchun 12-darsimizni shunga bag'ishlaymiz. Xo'p, bizga kerak bo'ladi Wofifix Trade platformasi. Mani hisobimiz demo. Men nima o'rgatsam, faqatgina birinchi demoda test qilib, o'zinglarga moslashtirib, ko'zinglar yetgandan keyingina realga o'tinglar. O'shaning uchun hamma darslarni demo hisobda bor. Xo'p, 12-darsimiz. Boshladik bo'lmasam. Bizga misol tariqasida tushuntirib beraman. Hammaga o'sha eng bir global muammo bo'layotgan depozit masalasi qanday ishlash kerak. Misol uchun $1000 pulingiz bor. To'g'rimi? $1000 pulingiz bor. $1000 bo'lamiz. Bir oyda 24 savdo kuni borda. 24 savdo kuni bor. Kuniga $41.60 dan tushyapti. $41.60 dan tushayapti. Endi bu nima degani? Xo'p, 1-iyun qani endi? H1 ga qo'yib olamiz. Let's go. 1-iyun 12:00 qani? 29-may, 1-iyun. Hop. Mayli, buni qizil qilaylik, qizilroq qilaylik 4x. Mayli, sizlarga ko'rinarli bo'lsin 5x. 5x qildim. Hop, H1 yaxshi ko'rinmayapti. H4 ga o'tamiz. Yana ham vertikal olamiz. Bu hammasi sizlarga ko'rinarli bo'lish uchun. 30-iyun. 30-iyun. 1-iyundan 1-iyulgacha oldim mana. Buni ham rangini qilamiz. 5x. Hop. Ko'rib turibmizki, mana 1 oy oldik. Depozitimizda $1000 pul bor. Mana $1000. Ya'ni 24 savdo kuni, 24-25 pul. 24 deb olamiz. Standart 24 deb olinadi. Bunaqa bu standartini aytyapman sizlarga. Xo'p, endi 24 savdo kuni degani bizga 24 ta imkoniyat, 24 kun bizda imkoniyat bor, ya'ni foyda qilishimizga va agar noto'g'ri analiz qilib, noto'g'ri kirib qo'ysak, stop loss olib zarar qilishimizga ham. Xo'p, endi depozit taqsimoti qanday bo'ladi aslida? Mana risk management, risk control deymiz, tagdali. Aslida risk controlda oltinda savdo qilinmaydi, lekin bu gaplarni baribir foydasi yo'q. Men million marta aytganim bilan oltinda ishlaysizlar. O'shaning uchun oltinni tushuntirib beraman baribirga. Xo'p, endi $41.66. Ko'rib turibsizlar-a? Bu degani, har bir kunga biz maksimum yo'qotishga haqqimiz bor $41.66. Har kuni $41.66 yo'qotishimiz mumkin. Ya'ni bir kunda biz $41.66lik stop loss oladigan bo'lsak, biz to'xtashimiz kerak. Savdoda. Ya'ni savdo qilmay turamiz o'sha kuni, ertangi kunni kutamiz va ertasi kuni yaxshilab dam olgan. Yana $41.66 pul risk qilishimiz mumkin. $41.66 dan biz har kuni yo'qotgan taqdirimizda 24 kun bizda imkoniyat borda. Endi bitta inson bitta xatoni 24 marta qilmaydi-da. Agar po faktu olsak. Aniqlab oldik, bir kunda bizda $41.66 pulimiz bor. Yo'qotishga tayyormiz. Ya'ni yo'qotishga tayyormiz. Xo'p, endi buni biz qanday taqsimlaymiz deydigan bo'lsanglar, 11 ta darsligimiz bor. Shu 11 ta darsligimizda bilsanglar, 15 kunlik hisob kitobimiz bor. Xohlaganlar uchun-da. Endi hozir realniy po faktu hozir bu yerda faqat risk management, risk control bo'ladi. Hisoblaydigan bo'lsak,
biz real vaqt bilan eng yuqori taklifni olamiz. Eng yuqori taklifni olamiz va real vaqt bilan eng yuqori talabimizni olamiz. Eng yuqori talabimiz mana bu hozircha. Esinglardan chiqmasin, chizmachilik bozorida yo'q hech qanday. Mana bu narsalarni sizlarga narxi ko'rinsin deb turib majbur chizayapman. Yaxshilab o'rganib olgandan keyin hech qanaqa chizmachilik ishlatmaysizlar. Shuni bilib olinglar. Iltimos sizlardan. Bu faqat sizlar o'rganishinglar uchun qilinayotgan narsa. Xo'p, endi bu yerda biz nima qilamiz? 4,540 dollaru 91 ni ayiramiz 4,024,92 dan. Adashib ketdim. 4,024,90. Bu nima unaqa bo'lyapti bu? Ha, 0 bosibdi. Bo'lamiz $515.99 chiqdi. $515.99 chiqdi. Orasidagi razница endi e'tibor bilan tinglaymiz, e'tibor bilan kuzatamiz. $515.99 bo'lamiz 24 ga. $21.49 chiqdi. O'ylab olmanglar hozir yana darrov oxirigacha ko'ringlar. $41.66 mana 24 ga bir kunda $21.49. Bu kerak. Hozir tushuntirib ketaman nimaligini. Darrov shoshilmanglar xulosa qilishga. Endi o'rtacha hisobda olsak, hozir real vaqt bilan aniq po faktu olsak, yuqori talabimiz bor, yuqori taklifimiz bor. Orasidagi razница bizga 1 oylik 500, hozir ya'ni o'zi aslida 1 oyga ham ozgina qoldi tugashiga. Где-то 14 kuncha bor, 14-13 kuncha bor, 2 haftacha bor, yarim o'ta bo'ldi, oyga yarim. Xo'p, endi $21.49 chiqdi. Bu kunlik harakati, ya'ni kunlik qiymati payga, selga, общий ma'noda $21.49, $21. Endi bizni yo'qotishga kuniga haqqimiz bor $41.66. Xo'p, $1000 mana qaranglar, $1000 ko'paytiramiz. Misol bu FFX'da eng katta plyuchi 200 oltinda, eng katta plyuchi bo'lmaydi oltinda. Bu ham not limit qisqartirilgan hisobiga. Ko'paytiramiz. Qancha bo'ldi? $200,000 bo'ldi. Xo'p. Bu degani 200,000 AQSh dollarlik сделка ocha olasan degani. Ammo biroq degan joyi bor. Shuni biling. Xo'p, endi buni hisobi yana dalishi qanday olib boriladi? Yana bir soddaroq varianti bor. Mana bu yerda kengaytirilgan buyurtma bor. Xavf rejimini bitta bossanglar, mana bu yerda stop loss, xavf miqdori, qiymat hammasi chiqib keladi. Qo'shimchaga yetib. Xo'p, endi $200,000 bo'ldimi? 200 plечоda $200,000 bo'ldi. Buni bilib oldik $200,000. Endi $200,000 bo'lamiz 24 kunga. 8,333 chiqdi. 8,333. Xo'p, 8,333 bo'lgandan keyin bir kunda, ya'ni shunchadan biz yo'qotsak, bir oyda $1000 yo'qotamiz. Plечоda bu. Endi buni bo'lamiz 100 ga. Qancha chiqdi? $41.66 chiqdi. Hamda esinglarda hamda hisob kitobimiz mana boshdagi hisob kitob. $1000 24 ga bo'lganimizda ham xuddi shunaqa $41.66 chiquvdi. Plечоda hisoblasak ham $41.66 bir kun yo'qotishga haqqimiz bor bo'lib chiqmoqda. Endi buni davom isboti bilan bo'lib ketdi. Endi davom etamiz. Xo'p, kengaytirilgan buyurtma, talab qilinadigan marja 001 ga bizga talab qilinar ekan $21.34 kerak ekan. Bu degani biz bir kunda otishimiz mumkin maksimum oltinda 003 hozirgi paytda nominal qiymati bilan. Nominal qiymat degan narsa bor bozorda, mana ko'rishinglar mumkin. Bir lotning nominal qiymati 426,799 o'ynab turibdi. Mana shu doim mana shuni bosib kengaytirilgan buyurtmani bosib tekshirasizlar. Ya'ni bir kunda biz risk qilishimiz mumkin 0,3 сделка bir kunda oltinda yoki 0,3 сделка ochib
$41.66 zarar qilsak to'xtaymiz, foyda qilsak ham to'xtaymiz. Endi hozir foydani ajjini tushuntirib beraman. Endi o'ylashinglar mumkin, talab qilinadigan marjada siz $64 turibdi mana bu yerda, lekin siz nimaga $41 deyapsiz? Aslida 0.02 bo'lsa, to'g'ri bo'ladi-ku, yaqinroq bo'ladi-ku $41 ga deyishinglar mumkin. Lekin degan narsa bor bizda. Biz treydermiz. Risk qilmasangiz, risk ya'ni aqlli risk nazoratli risk qilmaydigan bo'lsangiz, bizni bozorda sizga o'rin yo'q. O'shaning uchun 0.03 olinadi. Ya'ni 100% qo'shiladi. Mana zararni misol 0.01 ni 100% deb olsangiz, xo'p 0.02 da bizda teng bo'lyapti. 0.02 bizga to'g'ri bo'lyapti aslida hisob-kitobimiz yo'q, lekin biz 0.03 olamiz. 0.03 olamiz. Endi bu bizni qiladigan riskimiz. Endi 0.03 ga bizni stop lossimiz maksimum bo'ladi $41.66. Bir kunda yo'qotishimiz mumkin. Endi yana bitta yo'nalishi bor. Bu hozir sizlarga o'rgatayotganim bu stabil, ya'ni shoshmasdan, ehtiyot bo'lib, savdo qilish nazarda tutilmoqda. Ya'ni pul yo'qotish xavfi juda ham kam. Bor albatta, yo'q nima deydi? Bozorda bu xohlagan summani yo'qotishinglar mumkin, xohlagan summani topishinglar mumkin. Mana bor rizq. Endi biz aniqlab oldik, biz 0.03 ocha olamiz. Xo'p, 0.03 ocha olganimizdan keyin endi ko'paytiramiz, 0.03 ko'paytiramiz 24 ga. Bir oyda biz 0.72 lot сделка ochishimiz mumkin. 0.72 lotdan oshirmaymiz bir oyda. Endi hozir sizlarga aytib ketdim, mana hammanglar tez pul topishga qiziqasizlar va shart qilasizlar. Haqiqat borda. Qaranglar 0.72 0.72 ni siz shunaqa ishlashingiz mumkinki, agar 0.72 ga o'giradigan bo'lsak, siz bundoq hisoblaylik. $1.66 ni bo'laman 0.2 ga. $57.86 chiqyapti. Xo'p, endi davom etamiz. Siz 0.72 сделка ochib, stop lossingizni $57 ga qo'yishingiz mumkin. Bu nima bo'ladi? Bu depozitni tezroq yo'qotasiz. Ya'ni qanday yo'qotasiz? Mingni bo'lamiz 57.86 ga. Depozit 17 kunda uxlaydi. Depozitlar 17 kunda uxlaydi. Kim xohlasa agar kimdir 17 kun savdo qilaman men, risk bilan savdo qilaman deydigan bo'lsa, agar ko'zinglarga yetsa-da, bu risk kontrol ikkinchi etapi. Hozircha birinchi etapni dalish olib ketaveraylik. Bu qisqacha chalg'imanglar, tushuntirish bo'lib ketdi. Ya'ni o'ylab qolmanglar 0.03 bilan biz qachon birimiz 2 bo'ladi, bir nima deydiganlar uchun bu. Endi biz kuniga 0.03 ochishimiz mumkin, bir oyda 0.72 ochishimiz mumkin, to'g'rimi? To'g'ri. Xo'p, dohodimiz qanaqa bo'ladi deydigan bo'lsanglar, e'tibor qilinglar shu joyiga. Dohodinglar bo'ladi kunlik bu birinchi etapda. Birinchi etap degani bu degani kvartalniy olinadi, Q1 deydi. Q1 3 oy. 3 oy, birinchi kvartal. 3 oyda sizni kunlik dohodingiz bo'lishi kerak, $21 atrofida. Bu ko'payishi ham kerak emas, iloji bo'lsa kamayishi ham kerak emas. Agar kuniga $21 topsangiz, 24 kunda siz topasiz $504. Ya'ni $1000 dan $504 degani depozitingizdan 50%. Depozitdan 50%. Endi aytishinglar mumkin, nimaga unda biz to'g'ri kelmayapti-ku, $41.66 yo'qotyapmiz, lekin topayotgan pulimiz $21 deyishinglar mumkin. $20.66 ga biz zararga yuribmiz deyishinglar ehtimoli katta. Yo'q, bir narsani bilinglar. Sizlar qachon pul yo'qotasizlar, qachonki $41.66 pul zarar bo'lganda, ya'ni сделка likvidatsiya bo'lganda, likvidatsiya bo'lmadimi, siz zarar hisoblanmaysiz. Bilib oling. Qachon сделкani yopasiz, o'shanda foyda yoki zarar qilgan bo'lasiz. Q1da siz kuniga $21 topishingiz kerak. Yo'qotishingiz mumkin xavfi $41.66. Bu bozor qonuni. Xohlaysizlarmi yo'q, mana risk menejment. Aslida qanaqa bo'ladi? To'g'ri, videoda hamma joyda hammada aytamiz, risk $100 risk qilyapsan, $200 foyda qilgan shu. Lekin u darajaga kelishingizgacha oldin o'rganib olishingiz kerak, oldin ustingizda ishlab
oldin mana shu etaplardan o'tib olishimiz kerak. Oldin depozitdan oyiga 50% qiling. 4 oy davomida 50% dan 8% degani misol uchun. 3 oyda 150. Uzr, adashdim, ming bor mana insonman, xato qilish haqqim bor. 3 oyda 150% qiling. Ana undan keyin sekin-sekin mana bu $21 avtomatik Q1 da siz 3 oy 50 qilganingizdan keyin yana bitta 21 qo'shiladi. Bu $42 bo'ladi. Avtomatik qo'shilib ketaveradi. Xo'p, ochiladigan lotingiz ham qo'shilib ketadi, xuddi shuncha. 0.06 bo'ladi. Sekin-sekin mana shuni olib ketasizlar. Bu birinchi etapimiz, bu Q1 etapi. Etap. Bilmayman kimga tushadi, kimga tushmaydi, kim qanaqa hisoblaydi. Men o'rtacha o'sha hamma imkoniyatni qoldirib o'sha $1000 ga o'sha tushuntirib ketyapman. Shuni bilib olinglar, sizlar yiliga agar depozitdan 80%, 100% qilmaydigan bo'lsanglar, savdo qilmay qo'yaveringlar. Mana yiliga 20%, 30% u qanaqa summalarga aytiladi? 10 milliondan katta, 50 million, aslida $100 million aytiladi. Po faktu olsangiz ham, bankka pul qo'ysangiz ham hozir valyutada 10%, 8% beradi. Risk yo'q-da misol endi. Mayli bankda ham qanaqadir yopilib ketsa, albatta riski bor, endi bu juda kam. Bozorda pul yo'qotishingizdan ko'ra riski kamroq. Ancha pashta yo'q desa ham bo'ladi. Bankka pul qo'yib 10% toparkansiz, nima keragi bor onasini ham 1 yil uxlamasdan analizlar qilib, hisob-kitob boshni og'ritib, yiliga 20% qilsangiz, u boshqa ish qilgan yaxshi. To'g'risida. Yiliga 80 depozitdan 100% topmaysizmi? Savdo qilmay qo'yavering. Bu qancha summalarga, misol uchun $100 ming ga aytaylik. 100 ming, 200 ming, 300 ming, 500 ming so'm. $1000 $1000 dan $5000 gacha oyiga harakat qiling. 50% topishga, 30% topishga, 25% topishga, qachab 15% topishga harakat. Shunaqa. Endi psixologiya masalasida buni nima aloqasi bor deydigan bo'lsak, sizni psixologiya shatatsiya qilish kerak emas. Ya'ni siz qo'rqib qolishingiz kerak emas. Faqat $41.66 bir kunda zarar qilmadingizmi bo'ldi. Farqi yo'q, savdo qilavering, bosavering. 11 ta darslik bor, bu 12-si, 12 ta darsni ko'rib, o'ziga moslashtirib, demoda albatta birinchi demoda $1000 qilib olib, keyin savdoni qilinglar o'zingizlarga moslash. Endi boshqa hisob-kitobni xuddi shunaqa ko'tarib ketaverasizlar. $1000 ga 10 ming, 100 ming, 1 million, 10 million tak dalее. Xo'p, endi bitta narsani bilinglar, juda ko'pchilik aytadi, bitta сделка ko'p narsani hal qiladi. To'g'ri, inson risk qilib boyib ketishi mumkin, risk qilib sinib ketishi mumkin. Bu hayot qonuni, lekin riskni ham aql bilan qilaylik. Hisob-kitob bilan po faktu risk qiladigan bo'lsak, men o'ylaymanki, birimizga bo'ladi. Bu meni shaxsiy fikrim. Xo'p, endi teklar $21 bo'lyapti, stop-loss, ya'ni tek pul topishingiz kerak $21, yo'qotishingiz mumkin $41.66. Ya'ni sizda ikkita imkoniyat bor, bir kun ichida ham ikkita imkoniyat bor. Tushuntirib oldim degan umiddaman. Endi psixologiyaga qaytadigan bo'lsak, mana bular bizga уже kerak emas. Qilib qo'ydim men. Mana ikkita liniya tursin, mayli vertikal, oyi ajratib turadi. Endi tushuntiradigan bo'lsam, psixologiyada juda ko'pchiliginglar mana savdoga kiryapsizlar, a? Sizlar aytishingiz mumkin, aka 003 dan biz qachon bu $21 ishlaymiz? Deyishingiz mumkin, misol uchun. To'g'rimi endi? Ichimizda bor-ku, shunaqa. Tillarni hozirgi kun harakatlanishida adashmaydigan bo'lsam, даже mana nusxa savdo, tafsilotlar, bu ertaga обновление bo'ladi. 18-kuni yopiq pozitsiyalardan sani ko'rsatmoqchiman sizlarga. 0.10 ko'rib turgan bo'lsangiz, $786 ishlanyapti-da. Men просто misol tariqasida ko'rsatyapman. Bu prosatka bo'ldi bunda. 0.10 сделкада prosatka bo'ldi. Prosatka bo'lsam $100 $340 prosatka bo'ldi. Mana shu сделкаning o'zida. Foydasi $786 bo'ldi. Bu bugungi emas, bugungi общий hisobda ko'p trading o'zida adashmasam. Foiz ancha ko'tarilib qoldi. Ertaga endi обновление bo'lsa, Instagramga video qilib beraman. Ko'ringlar, tushunarli bo'lishi uchun mana. Xo'p, mana bu yerda ham tillarda 0.04 dan $154, 0.03 dan $146 ishlash mumkin-da, muammo emas. O'ylamanglar, men bitta narsani bilinglar, men havodan olib gapirmayman hech qachon. Men o'xshatmanglar, men inson individual deydi-ku. Men o'zimdan kelib chiqib, tajribamdan kelib chiqib, bozordan kelib chiqib, po faktu hisob-kitob qilaman. Psixologiya masalasi. $41.66 yo'qotmayapsizmi? Bo'ldi, psixologiya sinib qolmasin. Sizda 24 kun bor.
Bir kun mayli yo'qotdingiz 41.66 sent, 23 kun zapasda bor sizda. Onasini ham sizni 23 kunda nima ishlab bersa bo'ladi. 10 kun $21 dan toping. $210. Yomonmi? Kim sizga beryapti hozir? Agar bir fakt oladigan bo'lsak. Soddaroq qilib tushuntirishga harakat qildim. Tushundinglar degan umiddaman. Xo'p, endi davom etadigan bo'lsak, juda ko'pchiliginglar Xudoga shukr, pips punkt emas, dollarda hisoblashni, sentda hisoblashga o'tib ketishdi. Hammaga rahmat, juda ham mamnunman. 12-dars o'sha talabiylarga ko'ra aslında o'sha kirish chiqish. Endi take masalasi, stop loss masalasi bitta сделкаga. Xo'p, sizlar juda ko'pchiliginglar xohlaysizlar сделкаga kirib, сразу misol uchun mana bu yerda kirdingizmi, сразу buy bo'lishi kerak, сразу yo'q, bu bozor sal boshqacharoq bo'ladi. To'g'ri, unaqa yo'li ham bor, uni ham o'rgataman, sekin-sekin hammasi. Men ham idealniy odam emasman-da, ham xato bor. Men o'zim nimani bilsam, o'shani eslab o'tirib, 14 yillik bilimni sizlarga beryapman. Davom etadi, bu to'xtab qolmaydi. Xo'p, sizda qo'rquv bo'lyaptimi kirishga bozorga? Misol uchun, endi hammanglar yaxshi ko'radigan M5. Hisob-kitob qildingiz, misol uchun hisob-kitob qildingizda sizga bu misol tariqasida hisob qilmadim hozir sizlarga tez uchun. Qani 4306 da sizda hisob-kitobingiz bay beryapti. Misol uchun bayga kirish kerak beryapti. 4291 da sizga hisob-kitobingiz o'sha men o'rgatgan hisob-kitob, bani SMC, TSMC balobatlar bir nima Golden Average klassik emas. Faqat hisob-kitob. Eslasanglar, adashmasam 11-darsdan o'rgatdim, shuni 10-da ham o'rgatdim. Qolgan darslarda ham bor. E'tibor qiladigan bo'lsak, misol 4291 dan siz sel kirishingiz kerak, 4306 dan buy kirishingiz kerak. 4291 dan sel kirdingiz, 4306 siz stopingiz bo'lyapti-da, misol uchun deyapman. 4306 da sizga stop ushadimi? Ushagandan keyin avtomatik siz buyga kirasiz. Stopingiz 4291 bo'ladi. Xuddi shunaqa hisob-kitob bilan ishlab davom etib ketaverasiz. Bir tomonga bog'lanib qolmaysizlar, bir tomonda archasini ushlab olib, bir tomonda anaqasini tog'ini, qanotini ushlab olib dumalab ketmaysizlar. 1000 stopingiz urgan taqdirda ham sizda bor. Zapas $41.66 sent. Tamom. Siz $1000 bor, bo'ldi, ko'tarib olaman. Yo'q, unaqa emas. Sekin asta pul topasizlar. Bu birinchi etap. Bu Q1 etapini o'tib olamiz, keyin Q2 bor, Q3 bor, Q4 bor. Sekin-sekin ko'tarilib boradi etaplarimiz. Tushuntira oldim degan umiddaman. Agar qayerdir kamchilik bo'lgan bo'lsa, ming bor uzr. Harakat qildim maksimal sodda qilishga. Tez orada 13-darsni ham chiqaraman. Endi 13-dars hafta bo'ladi. Yana ham hisob-kitoblarga qaytamiz. Yana fundamental boshqa anaqa yengilliklarni qilib tushuntirib o'rgatib boraman.